Bugun bir ayolni turmush o'rtog'iga yozgan maktubini o'qib bermoqchiman. Bu so'zlarni sizga nimanidir da'vo qilish uchun emas, sizga bo'lgan ishonchim va muhabbatimni aytish uchun yozyapman. Siz meni sevishingizni bilaman. Siz muhabbatni faqat gap bilan emas, muomalangiz, mas'uliyatingiz bilan ko'rsatasiz. Oila uchun yelkangizni tog'dek tutib, ko'p tashvishlarni jimgina ko'tarib yurishingizni ich-ichimdan his qilaman. Va bu uchun sizdan cheksiz minnatdorman. Bilaman, siz ham charchaysiz. Ba'zan gapirishdan ko'ra jim turish siz uchun osonroq bo'ladi. Men bundan sira ham xafa emasman. Faqat shuni bilishingizni istayman. Siz gapirganingizda ham, jim turganingizda ham men siz tomondaman. Lekin ba'zan sizni bir og'iz so'zingiz, birgina yaxshimisan deyishingiz men uchun juda ham katta dalda bo'ladi. Men sizdan o'zgarishingizni talab qilmayapman. Sizni boringizcha hurmat qilaman. Faqat yuragingizni mendan berkitmasangiz bas. Ichingizda nima bo'lsa, dardmi, tashvishmi, men bilan bo'lishingiz mumkin. Men sizni ayolingizman. Sizni tergaydigan emas, yoningizda yelkadosh bo'lib turadigan insoningizman. Quvonchda ham, qayg'uda ham bir tana kabi bo'lib qolishingizni istayman. Kun sayin bir-birimizni yaxshiroq anglab, yelkadosh bo'lib yashashni orzu qilaman. Sizni chin dildan yaxshi ko'rib qoluvchi mehribon ayolingiz.